Insonlar bilan pulli masalalarda eng muhim narsa taklifi birinchi bo'lib siz kiritishingiz. iPhone sotyapsiz, $1000 xayolingizda bor, lekin qarshingizdagi odam $500 taklif birinchi kiritsa, miyangiz faqatgina $500-600 atrofida aylanishni boshlaydi. Aksincha $1000 taklifi birinchi siz kiritadigan bo'lsangiz, uni xayol $900-1100 atrofida aylanadi. Bu shunchaki kichkina misol, mashina savdosi, uy savdosi, buni biznesmenlar juda yaxshi bilishadi. Birinchi raqamni kiritgan odam katta ehtimollik bilan u pereговорda g'olib bo'lib chiqadi. Bu holatni psixologlar ham o'ylab chiqishgan anchor effect deb nom ham berishgan. Bu o'zbekchasiga langar effekt. Xuddaki kemadagi langarni otganingizdan keyin kemani radiusi qaysidir bir chegaradagina aylana oladi xolos. O'zimdan misol keltiraman. Birinchi repetitorствoni boshlaganimda o'quvchilarimning onasi men aytmoqchi bo'lgan narxdan kam aytgan. Men uni qabul qilib qo'yganman va 1 yil o'zim xohlamagan narxga o'qitishga to'g'ri kelgan. Aytishingiz mumkin, o'zingiz taklifingizni keyin ham 2 barobar ko'proq qilib berishingiz mumkin-ku. Bu gapirganimizchalik oson bo'lmaydi. Chunki miyamiz allaqachon anchor effect ta'siriga tushib qolgan bo'ladi.